Vau! Nima deyapti? iPhone 7 Pro Max'ni jijisi, minisi sizniki bo'lishi mumkin. Buni juda uzoq kutdim, заказ ga keldi. Qani, birgalikda обзор qilamiz. Opa. Vau! Nima deyapti? Qani, ichidan nimalar chiqadi? O, g'ilof chiqdi. Vau! Ha, yomon a? Zaryadniki chiqdi. Va bu hech narsa qolmadi. Endi buni yoqamiz. Voy, yonyapti. Bu kichkina telefonni bizga Farg'ona Marg'ilondagi Anas Mobiledagi akalarimiz bizga заказ ga olib kelib berishdi. To'g'risi, buni topish juda ham qiyin, lekin biz uddaladik. Anas Mobilega rahmat. Lekin hozir mana shu telefonni siz yutib olishingiz mumkin. Buning uchun nima qilasiz? Albatta, ссылка qo'yib qo'yganman. Telegram kanalimga obuna bo'lasiz hamda shu Telegram kanalimga obuna bo'lganlar ichidan bitta g'olibni aniqlaymizda, mana shu telefonni коробка lari bilan siz obunachilarimizga sovg'a sifatida berib yuboramiz. Qaranglar, yondi. Mana. Hop. Ochildi. Mana galereyasi, kamerasi, SMS, telefon, hamma narsasi bor. Bemalol haqiqiy telefon. Maza qilib ishlataverasiz. Съёмка ham qilyapti o'zim o'zim. Ko'rasizlar, a? Hammaga omad.